Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan dolzarb mavzulardan bittasi bo'lgan davlat xaridlari sohasidagi shartnomalardan kelib chiqadigan nizolar haqida gaplashamiz. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasida davlat xaridlari alohida maxsus davlat xaridlari to'g'risidagi qonun va qonunga asosan qabul qilingan qonun osti normativ huquqiy hujjatlari bilan tartibga solinadi. Shu bilan birgalikda davlat xaridlarini masalan o'sha 8 ta turi bo'ladigan bo'lsa, auksion, elektron do'kon, tanlov, tender, to'g'ridan to'g'ri shartnomalar tuzish, soddalashtirilgan tartibdagi davlat xaridlari turlari bo'ladigan bo'lsa, demak hammasini amalga oshirishning o'ziga xos jihatlari bor. Har bir tartib taomil turini lekin hammasi bo'yicha demak shartnomalar tuziladi. Ya'ni tovarlar, ishlar, xizmatlar, davlat ehtiyojlari uchun tovarlar, ishlar, xizmatlar xarid qilish to'g'risidagi yoki bo'lmasa o'sha bajarish to'g'risidagi, ko'rsatish to'g'risidagi shartnomalar tuziladi. Demak, davlat xaridlari to'g'risidagi mana shu har bir tartib taomil amalga oshirilgandan keyin tuziladigan shartnomalar, bular hammasi fuqaroviy huquqiy tusdagi shartnomalar hisoblanadi va shartnomalarni tuzish, shartlarni belgilash, mazkur shartnomalarni demak shartnomalar bo'yicha majburiyatlarni bajarish, taraflar huquq va majburiyatlari, ularni demak majburiyatni bajarish, ta'minlash, shartnomani o'zgartirish, kiritish, bekor qilish, shartnomani demak haqiqiy emas deb topish bilan bog'liq munosabatlar ayrim davlat xaridlari to'g'risidagi ayrim qonunchilikdagi ayrim o'ziga xos xususiyatlar bilan birgalikda demak fuqarolik kodeksi, fuqarolik qonunchiligi bilan tartibga solinadi. Demak, mana shu shartnomalar, fuqarolik huquqiy tusdagi shartnomalar demak davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilik bilan, fuqarolik qonunchiligi bilan birlashib, demak bir-birini to'ldirib, o'ziga xosliklarini hosil qiladi. Natijada demak mazkur shartnomalar bo'yicha nizolar kelib chiqqanda, albatta nizolar kelib chiqqanda, agar nizosiz bo'ladigan bo'lsa, o'z yo'liga, nizosiz bo'ladigan bo'lsa yaxshi, lekin ba'zida demak davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilikka amal qilib yoki amal qilmasdan tuzilgan shartnomalar bo'yicha ham demak yetkazib beruvchi, ijrochi va davlat buyurtmachisi o'rtasida nizolar kelib chiqishi mumkin. Natijada O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan mazkur soha bo'yicha ayrim qonun hujjatlariga tushuntirishlar berilgan, demak plenum qarorlarining ayrim qismlariga tushuntirishlar berildi. Bu asosan so'nggi yillarda 2024-2025 yillarni qamrab oladi. Bu tushuntirishlar berilishi, ya'ni nisbatan yangi munosabatlar bo'lganligi uchun tushuntirishlar ham yangi hisoblanadi. Xo'sh, bu tushuntirishlar nimalardan iborat? Avvalambor Oliy sud tushuntirishlari, ya'ni sud amaliyoti deganda Oliy sud tushuntirishlariga to'xtalib o'tsak, Oliy sud plenum tushuntirishlariga, bu tushuntirishlar demak 4 ta plenum qarorida bugungi kunda Oliy sud tomonidan qabul qilingan, Oliy xo'jalik sudi plenum tomonidan qabul qilingan 4 ta plenum qarorida demak davlat xaridlari jumlalari, so'zlari ishlatilgan. Ulardan asosan ikkitasi biz uchun muhim hisoblanadi. Sud buyrug'i bilan bog'liq bo'lgan plenum qarori bor. Plenum qarorida shunchaki davlat xaridlari so'zi texnik jihatdan tilga olingan. Iqtisodiy sudlarda birinchi instansiya iqtisodiy sudlarida demak qonunchilik qo'llash bilan bog'liq bo'lgan qonunchilik qo'llash amaliyoti to'g'risida plenum qarori bor. Mazkur plenum qarorida demak davlat xaridlari to'g'risidagi shartnoma yuzasidan nizo kelib chiqqan bo'lsa, bu nizolar bo'yicha demak albatta moliya, iqtisod bo'limlari, shu bilan birgalikda g'aznachilik bo'limi nizoga, o'sha iqtisodiy sudda ko'rilayotgan nizoga demak uchinchi shaxs sifatida jalb qilinishi kerak. Uchinchi shaxs sifatida jalb qilinishi kerak. Bu demak o'ziga xosliklardan bittasi. Bu davlat xaridlari to'g'risida, davlat xaridlari shartnomalaridan kelib chiqadigan nizolarni ko'rishning o'ziga xos xususiyatlaridan bittasi. Albatta bu protsessual jihat. Shu o'rinda bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Amaliy ahamiyat shundan iboratki, mazkur demak davlat xaridlari to'g'risidagi shartnoma bo'yicha nizo kelib chiqqanda moliya, iqtisod, g'aznachilik bo'linmalarini uchinchi shaxs sifatida jalb qilish amaliy jihatlaridan bittasi shundaki, masalan agar mazkur nizo bo'yicha mediativ kelishuv tuzib qolinadigan bo'lsa, albatta moliya, iqtisod bo'limlari, g'aznachilik bo'limlari mazkur mediativ kelishuvni bir tarafi bo'lishi kerak. Mediativ kelishuvda ularning imzosi bo'lishi kerak. Agar mediativ kelishuvda ularning imzosi bo'lmaydigan bo'lsa, bu mediativ kelishuv o'sha qonunga muvofiq bo'lmagan mediativ kelishuv sifatida e'tirof etilishi mumkin. Amaliyotda uchragan holatlardan bittasi bu borada yaqinda o'zim bu narsani uchratdim, ko'zim tushdi. Demak, mediativ kelishuv qilingan, davlat xaridlari to'g'risidagi shartnoma bo'yicha kelib chiqqan nizo sudda ko'rilayotganda mediativ kelishuv qilingan, taraflar imzolagan endi o'sha
qaysi buyurtmachi davlat tashkiloti bo'lsa o'sha bilan demak ijrochi tadbirkorlik subyekti mediativ kelishuvni imzolagan va mazkur mediativ kelishuvni bir taraf bajarmagan. Bajarmagandan keyin o'sha bajarish kerak bo'lgan taraf shartini bajarmagandan keyin mediativ kelishuv shartini ular keyin mana hozir yangi qonunchilikka asosan mediativ kelishuvni majburiy ijroga qaratish imkoniyati paydo bo'ldi. O'sha manfaatdor tomon, o'sha undiruvchi haqdor mediativ kelishuv bo'yicha majburiy ijroga qaratishni so'rab ariza bergan sudga. Sud mazkur arizani rad qilgan. Nimaga desa, mazkur mediativ kelishuvda uchinchi shaxslar manfaatiga daxldor qismi bor, ya'ni mana shu plenum qaroriga asosan moliya g'aznachilik bo'linmalari uchinchi shaxslarga jalb qilinishi kerak, lekin sizlarning mediativ kelishuvlaringizda ularda imzosi yo'q deb, demak mediativ kelishuvni majburiy ijroga qaratishni rad qilgan. Bu nimaga olib keladi? Bu kelajakda yanada sarson-garchiliklarga, ozgina demak proses cho'zilishiga, yana o'sha manfaatdor tomon qaytadan umumiy tartibda da'vo bilan sudga chiqishiga olib keladi. Bu demak ikkinchi plenum qaroridagi tushuntirishlar va uning qisman sharhi edi. Yana bir plenum qarori bor bizda, majburiyat to'g'risidagi plenum qarori deymiz, qisqacha. Uni nomi uzun, hozir nomini, rekvizitlarini aytib o'tirish shart emas. Mazkur demak majburiyat bilan bog'liq bo'lgan plenum qarorida ham aynan shu davlat xaridlari bilan bog'liq shartnomalar haqida tushuntirishlar keladi. Plenum qarorida demak qanday holatlarda shartnoma, demak davlat xaridlari o'tkazilib tuzilgan shartnoma qanday holatlarda demak haqiqiy emasligi to'g'risida tushunchalar berilgan. Majburiyat to'g'risidagi plenum qarorida o'sha shartnoma agar elektron do'kon, auksion, davlat xaridlarini yuqorida sanab o'tdik-ku, o'sha turlari, maxsus bitta turi orqali o'tkazilishi davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilik bilan belgilab qo'yilgan-u, lekin o'sha tartiblarga amal qilmasdan shartnoma to'g'ri tuzilgan bo'lsa yoki boshqacha tarzda qonun buzilishiga yo'l qo'yib tuzilgan bo'lsa, bunday davlat xaridlari natijasida tuzilgan shartnomalar o'z-o'zidan haqiqiy emas deb tushuntirish berilgan. Bundan tashqari o'sha tender, asosan mana qurilish ishlari, pudrat ishlari tenderga qo'yiladi. Tender savdolari natijasida tuzilgan shartnomalarga kiritiladigan dob soglasheniyalar, o'sha qo'shimcha kelishuvlar ham aynan tender komissiyasining xulosasi bilan, bayonnomasi bilan, ya'ni boshi davlat xaridi bilan boshlandimi, keyingi qo'shimchalar ham davlat xaridi tartib-taomiliga amal qilib, demak qo'shimchalar, dob soglasheniyalar qilishi kerakligi va agar shunday tartibga amal qilinmasa, bu kelishuvlar demak o'z-o'zidan haqiqiy emasligi to'g'risida tushuntirishlar berilgan. Amaliyotda bu ko'p uchraydi. Mana davlat xaridlarida ishtirok etgan tadbirkorlik subyektlari, xususan mana shu tender savdolarida ishtirok etgan tadbirkorlik subyektlari bu narsani juda ham yaxshi tushunadi. Ma'lum bir summada, aytaylik 10 milliard, 15 milliardlik summada davlat xaridlarida ishtirok etib, yutib, buni bajargandan keyin qo'shimcha ishlar chiqishi mumkin. Yana 5 milliard, yana 10 milliard so'mga qo'shimcha ishlar chiqqanda amaliyotda muammo bo'lib turgan holatlardan bittasi shuki, shu buyurtmachi aytadi, shuni ham qilib bering, qo'shimcha kelishuv qilib, uni ham davom ettiramiz, pulni keyin uni ham to'lab beramiz deydi, lekin afsuski mana shu yuqorida aytganimizdek qonunchilik talablariga zid bo'lganligi uchun bunaqa kelishuvlar sud tomonidan haqiqiy emas, ya'ni qonunchilik talablariga muvofiq bo'lmaganligi tufayli haqiqiy emas deb topilishi mumkin. Aynan shu haqda mana shu plenum qarorida tushuntirish berilgan. Keyingi demak plenum qarorimiz, keyingi tushuntirishlar, bu 4-inchisi bo'lyapti. Voy boshida 4 ta degandim. Pudrat shartnomasiga oid plenum qarori bor. To'liq nomi hozir endi aytib o'tirish shart emas, rekvizitlarini qurilish pudrat shartnomasi bilan bog'liq nizolar bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi plenum qarorida ham davlat xaridlari bilan bog'liq tushuntirishlar berilgan. Bu tushuntirishlar nimadan iborat? Bu ham aytganimizdek o'sha 2024, 25, 26-yillarga kiritilayotgan tushuntirishlar qo'shimcha tarzda. U yerda aytiladiki, agar qurilish pudrat shartnomasida shartnomaning muhim shartlari, masalan, narx, predmet to'g'risidagi qoidalar bo'lmaganligi tufayli ushbu shartnoma tuzilmagan deb hisoblangan taqdirda ham ishlar bajarilganligi isbotini topsa, isbotlab berilsa, bajarilgan ishlar qiymatini undirishni rad etishga asos bo'lmaydi deyiladi-da, pastda yangi kiritilgan tushuntirish bor. Ya'ni bu qoida davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilik buzilib tuzilgan shartnomalarga nisbatan tatbiq qilinmaydi degan tushuntirish berilgan. Demak, bu o'z-o'zidan ikki xil har xil talqinni keltirib chiqaradi. Albatta bu Oliy sud plenumining tushuntirishlari biror bir normativ huquqiy hujjatda belgilangan emas. Shunga qaramasdan Oliy sud plenumining tushuntirishlari sud amaliyotida qo'llaniladi.
Ya'ni aytaylik, shartnoma misol uchun byudjet kodeksi bor. Yana qaytarib aytamiz, davlat xaridlari bilan bog'liq shartnomalar bilan ishlagan tadbirkorlik subyektlari yaxshi tushunadi buni. Byudjet kodeksining 122-moddasida, demak, o'sha davlat xaridlari to'g'risidagi shartnomalar g'aznachilikda ro'yxatdan o'tkazilish talabi belgilangan. Mazkur talabga amal qilmaslik, demak, shartnomaning tuzilmagan deb e'tirof etilishiga olib keladi degan qoidalar bor. Demak, bu qoidalar bitimlar bilan bog'liq sud amaliyoti to'g'risidagi plenum qarorida ham keltirib o'tilgan. Shu nuqtai nazardan qaraganda, agar o'sha shartnoma tuzilmagan deb e'tirof etiladigan bo'lsa, bajarilgan ishlar qiymati isbotlab berilgan taqdirda ham undirib berilmasligi mumkin degan tushuncha kelib chiqadi. Mana amaliyotda o'sha tadbirkorlik subyektlari shartnoma tuzilmagan yoki haq qiymasi topilgan, shartnoma ro'yxatdan o'tkazilmaganligi uchun pul to'lab bermayotgan holatlarda muammolarga duch kelgan, shunda sudlarga murojaat qilgan. Albatta, ko'pgina ba'zi bir sudlarda ishlar qiymati, bajarilgan ishlar qiymati, yetkazib berilgan tovarlar yetkazib berilganligi isbotlab berilsa, qiymati undirib berilgan holatlari ham. Shu bilan birgalikda sud amaliyotida mana shu yuqoridagi tushuntirishlar qo'llanib yoki boshqa qonun normalari qo'llanib tuzilmagan, haq qiymasi deb topilgan shartnomalar bo'yicha sudlar tomonidan umuman o'sha qiymati ham undirib berilmagan holatlari ham bo'lgan. Qiymat, demak, umuman o'sha shartnoma bo'yicha qarzdorlik yoki o'sha yetkazib berilgan bajarilgan ishlar qiymatining undirilishiga sabablardan bittasi o'sha sudga kiritilayotganda tadbirkorlik subyekti tomonidan aytaylik, da'vo talablarini noto'g'ri qo'yilishi ham ayrim da'volarda sabab bo'lgan. Ya'ni nimani qanday so'rash kerakligi to'g'risidagi da'vo talablari noto'g'ri bo'lganligi ham da'vo talablarini rad qilishga asos bo'lgan holatlari mavjud. Yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Yuqorida mana tushuntirish berilgan, tuzilmagan shartnoma bo'yicha qiymat undirilmasligi mumkin degan tushuntirish berilgan deb aytdik. O'sha qurilish pudrati shartnoma, qurilish pudrati bilan bog'liq bo'lgan plenum qaroridagi tushuntirishlarda, lekin bitimlar bilan bog'liq bo'lgan bizda plenum qarori bor. 269, 17-sonli plenum qarorlari bor. U yerda, demak, mazkur plenum qarorida agar shartnoma tuzilmagan bo'lsa, o'sha shartnoma bo'yicha to'langan pul mablag'lari, yetkazib berilgan tovarlar Fuqarolik kodeksining 1023-moddasiga asosan asossiz orttirilgan boylik qoidalariga tushadi va asossiz orttirilgan boylik sifatida shartnoma tuzilmagan deb e'tirof etilsa ham to'langan pul, yetkazib berilgan tovar yoki yetkazib berilgan tovar deyiladi, demak qaytarilishi kerak deyiladi. Bu fuqarolik qonunchiligining umumiy qoidalari. Agar shartnoma haq qiymasi topilgan taqdirda ham shartnomaning haq qiymasining o'zining qoidasi bor. Mayli, jarima, qo'shimcha foiz, nestoykalar bo'lmas, lekin shartnoma haq qiymasi topilgan taqdirda ham taraflar o'sha haq qiymasi topilgan shartnoma bo'yicha har biri o'zi olgan narsasini orqaga qaytarishi kerak degan. Masalan, bitta misol qiladigan bo'lsak, davlat xaridlari bo'yicha biror bir shartnoma tuzildi, u haq qiymasi topildi. O'z-o'zidan haq qiymasi, qanaqadir tartib buzilgan, qanaqadir aytaylik o'sha tartib-taomil buzilgan. Shartnoma haq qiymasligi sababli uni oqibatlarini qo'llash talab qilinadi. Shartnoma haqiqiy bo'lmasa, uni oqibatlari shunday. Masalan, davlat shartnoma bo'yicha yoki o'sha buyurtmachi shartnoma bo'yicha 1 milliard so'm to'lab bergan bo'lsa, 1 milliard so'm orqaga, ya'ni to'lab bergan shaxsga qaytish kerak. Lekin pudratchi, ijrochi 1 milliard so'mlikmi, 500 million so'mlikmi, 1,5 milliard so'mlikmi ishlar bajarib qo'ygan bo'lsa, o'sha ishlarda agar o'zini qaytarib olish imkoniyati bo'lmaydi odatda, chunki bajarib qo'yilgan ish, o'shani qiymati ijrochiga undirib berilishi kerak. Tuzilmagan shartnoma bo'yicha ham hozir yuqorida aytib o'tdik, shunaqangi qoida bor. Demak, bu narsalar, demak, sud amaliyotida dalillardan kelib chiqib, ishda holatlardan kelib chiqib, haqiqatda bajarilgan ishlar, ularda demak qanday rasmiylashtirilganligiga, qabul qilish shartlariga amal qilingan, qilinmaganligiga, qonun buzilishiga qaysi taraf qanchalik darajada yo'l qo'yganligiga bog'liq holatda u yoki bu qarorlarga kelinishi mumkin. Sud amaliyoti har xil. Demak, bunday vaziyatlarda, ya'ni davlat xaridlari to'g'risidagi shartnomalar bilan bog'liq holatda yuzaga keladigan nizolar bo'yicha ko'pgina mana shu yuqoridagi tushuntirishlar va shartnoma nizolaridagi ko'riladigan, ishlatiladigan, shartnoma nizolarida qo'llaniladigan bir qator, demak, holatlarga amal qilish kerak bo'ladi. Muammolarga, demak, huquqiy yechim toping va bizni kuzatib boring.